Hurmatli do'stlar, bozor qilib yurdik. Phuket vaqti bilan soat 9:30. Timur bilan sport ketib qoldi. O'tgan safar chayon yegansiz. Agar yana bitta chayon yesangiz, 500 dollar beraman dedim, aytdim. Chayonni ham yeyman dedim, mana bu qurtni yeb beraman dedim. Har bittasiga 300 dollardan berasan dedim. Chayonga 500. Mana bunaqaliga 200 dollardan berasan dedim. Gramlab tortib oldik. Qani, ko'ramiz. Bu turishini ko'rasizlar. Qaysi biridan nechta yeyishini bilmayman. Hozir chetga o'tamiz. Bugun общий hisoblaganda bugun 10 ming dollar прибыль bor. 10 ming dollar bor. Вот 10 ming dollar. Все, давай. Вот и все. Hammasi oqsil, chayonga 500 dollar. Har ehtimolga qarshi. Давай, давай, давай. Bu joylarni yeyish mumkin emas. Bismillah. Bu odam qayerga olib ketyapti? Обед. Amerikaga ketyapmiz, xolam. Давай, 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 братан. Шустрый bo'lish kerak, bala. Шустрый bo'lish kerak. Qornim och qoldi. Mahmudjon, Уже 500 вот даю. На. 100 dollardan. Раз, два. Не, упал. Два. Meni videoga olyapsizmi? Bo'ladida. Hop, hop, te, te, te. Yigit power bo'ladi. Не брызгай на восемь. Девять. O, Aziz aka chaynab chaynab so'klarini chiqarib. Братан, упал. 10 штук. 200 dollardan yeyman. 1000 maniki. Полтора уже есть. Qismdan. Qani kel. Hormang, брат. Раз, два, три, четыре, пять. Aziz aka, qalay ощущения lar? 200 dollardan yeyman. 200. 200 danmi? Пять штук. Siz, ukajonim, sizni ozgina miyangizni bir o'qiting, bir boshingiz bilan urushib qolganmisiz yo qoningiz kammisiz yana? Раз. Да остановись, ну. Menimcha, bu ketaverishda bankrot qilsalar kerak Aziz akam Timurni. Давай сюда. Hatki ishtaha ochadi. Soxta ishtaha ochadi.